Mana meni, короче, kartoshka hosilim to'rt qator. Monovlar mana katta katta bo'ldi. Monovni tagidan chiqdi bir tup. Monovni ochyapman mana. Xudo beraman desa, monov o'zi palak bitta bo'lganda, mana o'zi monov bitta palak. Bir dona mana shu yerda, ikkinchisi mana yerda. Orasiga bir qarish расстояния si. Mana kartoshkani qarang chiqishini. Bir marta chopdim, mana katta. Katta. Bir marta chopdim, shu bo'yi kattayapti mana. Katta kattasini nima qilib yeymiz desam, mana qarang, ikki tupdan уже manaqa chiqyapti mana. Mana. Mana qarang, katta katta. Bir marta chopdim mana shuni. Qurtam bosib ketdi mana. Dorilolmadim. Video uchun endi qani, bismillah. Qancha chiqar ekan? Oy. Nima qilyapsiz? Ana. Oy. Mana chiqyapti yana tagidan. Oh. Yana bor ekan. Mana yana chiqyapti yonlaridan. Mana yerni betida. Maydalari mo'yi ham katta ekan, bu qarang. Ko'mib ko'ramiz endi. Pishibdi ham shekilli, bilmayman. Mana qarang, ikki tupdan mana shuncha kartoshka. Yana yaxshilab kavlamadim. Mana shuncha nima chiqdi mana, bu qarang. Ikki tupdan mana shuncha kartoshka chiqdi, qarang. Katta katta. Bir marta chopdim, bo'ldi. Mana shu. Hali to'rt qator turibdi. Mana shuncha kartoshka chiqyapti mana. Mononda hali bor yana mana, bu qarang. Hali mononni tugatganim yo'q. Moni qarang. Alloh berganini qarang. Katta kartoshka. Mo'q nimam yetmayapti. Bekitolmadim. Mon qarang yana. Xudo beraman desa, mon qarang. Beraverar ekan. Ikki tup hali tugamagan ekan bu ikkinchi tup. Tasha yomon ko'p ketdi. Moni qarang. Moni qarang, chiqqan kartoshka ham. Yerni quvvati bor ekanda mana. Dehqonchilikka endi baraka endi. Yerga mana dori yo'q, ximikat yo'q. Suv ham qo'yganim yo'q bir marta. Suv ham qo'yganim yo'q. Mana shu yerda o'zi yomg'ir bilan tabiiy ob-havoda pishdi, o'zi yomg'ir bilan. Dori ham sepganim yo'q, bir marta chopib qo'ydim shu bo'yi. Hech qanaqa dori ham nima yo'q mana. Kattalari katta katta chiqdi mana. Ikki tupdan olganimda manaqa kartoshka edi, kichkina kichkina kitalagan edi. Mincha edi. Katta ular bo'lmaydimi? Bo'lsa bo'lib qoladi deb ekib qo'ydim. Bo'ldi mana.